Suvni tejash nihoyatda shart va zarur deb bilaman. Suvni tejash shart, majbur, farz bo'ladi. Bo'lmasam bu ahvolda ketishda hammamiz qurg'oqchilikda qolib ketamiz, Afrikadagilarga o'xshab. Man o'zi aktrisaman. Bizni teatrda ham tabiatga, suvga nisbatan mehr uyg'otadigan spektakl qo'yildi yaqinda, ya'ni "Ona zamin" degan. Men shunaqa gaplarim bor: bolajonim, suvni qadri yetish kerak, axir qayerlardadir bir tomchi suvga tashna odamlar qanchadan qancha. Har doim suvni yopib yuring, hech qachon ochiq qoldirmagin degan gaplarim bor. Albatta, hayotda ham deymanki, suvni tejang. Yosh kattalar va yoshlarga bitta gapim. Bitta muhim narsani bilib qo'yishlaring shart. Suv bu hayot manbai va hayot asosi. Shunday ekan, biz suvni asrashimiz shart. Suvni tejash judayam shart. Suv bu hayot. Agar bir kun uyingizda suv bo'lmasin, qanchalik qiyin. Ayniqsa qishloq joylarida nihoyatda yashash qiyin. Ayollarimiz eshak aravalarda suv tashiyotganlarni ko'rib, meni rahmim keladi. Suvni tejash nihoyatda shart va zarur deb bilaman. Воду, потому что, как мы понимаем, уже в Средней Азии воды становится все меньше и меньше. Ведь по этой причине, думаю, надо беречь воду. Suvni tejash kerak. Qancha isrof qilsak, shuncha suvsiz qolamiz. Suvni albatta tejash kerak. Suv tejash kerak, tugaydigan. Orol dengizi ham qurib ketdi-ku, shuning uchun tejashimiz kerak.